Mana shunaqa ochilsa yopiladigan, yopilsa ochilmaydigan eshiklar joningizga tegdimi? Mana bizda bunga zo'r yechim bor. Sifatli holatda MDF eshik romlarimiz sizlarga o'rnatib beramiz. Chiroyli holatda bo'ladi, ko'rishlar mumkin. Patologlarga ham mos holatda bo'ldi. Bu gipsokartonga обой bosilgan tayyor narsalardan foydalanib, akalarimiz uyni juda ham chiroyli qilib bitirib qo'yishdi. Usta akalarimiz ham mahoratiga gap so'z yo'q, akalar. Romlarimiz narxi 1 700 ming so'm. Narxlarga aytib o'tib ketamiz, akalar. Xo'p, bu tomonda orqada обшивка larga alohida 600 ming so'm plyus qo'shiladi. Sababi materiali, xizmati bo'ladi. Shunga 600 ming so'm bo'ladi. Eshigimiz narxi 2 million so'm, ustiga 700 ming so'm uni обшивка lar bilan bo'ladi orqa tomonda. Bu gapga oldirib qo'yilmaydi. Juda ham chiroyli holatda bo'ladi, ko'rishlari mumkin. Remontiga ham juda ham mos tushdi, akalar. Kimga shunaqangi sifatli MDF eshiklar, romlar zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. 7 yilgacha garantiya beramiz. Oynalar germetika qilingan. Замок lar yaxshi замок qo'yiladi, narxiga yarasha bo'ladi, akalar. Albatta, hamma eshiklar narxiga yarasha. Bu arzon MDF eshiklarga solishtirmaysizlar. Bu uzoq yillar xizmat qiladigan sifatli eshiklar bo'ladi. Akalar, kuzatishda davom etasizlar, bittadan layk bosib, zal odamlarga jo'natib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar.